Mana ko'ringlarchi, akalar, sizlarga hozir zo'r narsalar aytaman, hayron qolasizlar. Заводской topib oldim. Assalomu alaykum, Davron Tech kanalidan Davronbekman. Ekranga yaqinroq joylashib olasizlar. Заводской, краска toza, hattoki variantga ham iloj bor ekan. Qaranglar, 2022, to'rttala diska ballonigacha полный yangi, gazlarigacha o'rnatilgan. Mana gazlarni ham ko'rsatib qo'yaman. И bu yoqda gelikka o'xshatib, глушитель ni ham bu tomonga zo'r qilib chiqarib qo'yishibdi. Endi salonga bitta e'tibor beringlar. Mana bu обшивка larni tayyorlab qo'yishganini ko'ringlar. 12si barlaridan qo'yib qo'yishgan, чехол lari, magnitofon, hamma yog'i joyida. Aka, bunga расход pasxod yo'q, просто minsa bo'ldimi? Hech qanaqa расход. Краска ni toza dedingiz, olgan odam tekshirib olaveradi. To'rttala diska balloni yangi. Variantiga любой moshina dedingizmi? Misol, qanisiz? Matiz, Spark, Gentra, Cobalt Bo'lsa. ketaveradi. Damas ham ketaveradi. Variantiga qanaqa bo'ladi? Variantga kelishamiz, telefon qilishaversin. Kelishamiz, a? Telefon raqamingiz? 93lik. 398. 398. 98 51. 98 51. Akalar, pastda telefon raqami yozilgan, aloqaga chiqasizlar. Voy, краска toza, to'rttala diska ballon yangi, 2022 yili ham baland, baquvvat, заводской, gazi o'rnagan, salonni o'ta ideal qilib tayyorlab qo'yishibdi. Eng zo'r tomonini aytaymi? Любой mashinaga barteri bor, любой mashinaga barteri bor и varianti ham bor ekan. O'zbekiston bo'ylab variant? Yo'q, faqat Namangan viloyati. Faqat Namangan. Har viloyat, ha. Ana ham variant, ham barter tayyor holatda. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narx navosini kelishib bemalol xarid qilishinglar mumkin.